Assalomu alaykum, qadrli o'quvchilar. Sizlar bilan yana adabiyot darslarida uchrashib turibmiz. Bugun sizlar bilan atoqli shoirlarimizdan biri Hamza Hakimzoda Niyoziy haqida gaplashamiz. Hamza Hakimzodaning tarjimai holi, shoir sifatida shakllanishiga kimlar, nimalar sabab bo'lganligi haqida suhbatlashamiz. Siz suratni ko'rib turgan shoir Hamza Hakimzoda Niyoziy. U 1889-yilning 6-martida Qo'qon shahrida tug'ilgan. 10 yoshidan Qo'qon madrasasida ta'lim olgan. Rus tuzi maktabida o'qigan, arab, fors, rus tillarini bilgan. Bu inson nima uchun Hakimzoda deyiladi? Bu insonning otasi hakim bo'lgan, ya'ni tabib bo'lgan. Tabibning o'g'li ma'nosida Hakimzoda deb yuritiladi. Lekin uning o'zi ham tabobatdan xabardor bo'lgan, tabobat bilan shug'ullangan. Shuningdek, tasavvur qiling, agar madrasalar hozirgi paytdagi universitet darajasiga teng keladi bo'lsak, demak 10 yoshidan kuchli bilimi bor bo'lgan va madrasada ta'lim olishga muvaffaq bo'lgan qobiliyatli shoir bo'lgan. Har qanday shoir adabiyotga o'z-o'zidan kirib qolmaydi. Uning bir ustozi, sababchisi, yo'l-yo'riq ko'rsatgan insoni bo'ladi. Hamza Hakimzoda Niyoziyni ham adabiyotga kirib kelishiga, she'riyat olamiga qadam qo'yishiga Abdulla To'qmullin sababchi bo'lgan. Ya'ni u dastlab yozishmalarini ko'rib bergan, dastlab uning ijod namunalari bilan tanishgan inson sifatida o'zi tarjimai holida shunday e'tirof etadi. Ul mening qo'limda o'z qalamim bilan 100 sahifadan ortiqroq eski usuldagi yozishmalarini ko'rib, tarbiyaga kirishdi. Demak, mening yozgan asarlarim 100 sahifadan oshgan edi. Ularni o'qib ko'rdi va menga to'g'ri yo'lni ko'rsatishga harakat qildi. Hamza Hakimzoda juda ham barakali ijod qilgan. Umuman olganda, uning shoir sifatida shakllanishiga sabab bo'lgan insonlar keyinchalik ko'plab asarlar yozishiga ham ta'sir qilgan albatta. Ularning har bir yaratilgan asarning o'ziga xos tarixi bor. Masalan, aytaylik, uning dardiga darmon istamas, yig'la Turkiston, vatan, o'zbek xotin-qizlariga mavzusidagi she'rlarini qarang. Demak, siz sarlavhasidan bilasizki, bu millatparvarlik ruhi singdirilgan, xalqning erkinligi, ma'rifatparvarligi, xalqning ozod bo'lishi uchun yozilgan she'rlar, ozodlikka da'vat etilgan she'rlar. Yoki o'zbek xotin-qizlarining bilimli bo'lishini xohlagani uchun yozilgan she'rlari. Sizga nima uchun aynan Nihoniy degan taxallusni berib ketyapman? Demak, Hamza Nihoniy taxallusi bilan ham ijod qilgan. Nihoniy degani yashirin, pinhon degan ma'noni bildiradi. Hamzaning serqirra ijodkorligini bildiradigan quyidagi jihatlari bor. Ayrim ijodkorlar e'tibor bersangiz, faqat she'r yozgan. Ayrimlari faqat nasrda ijod qilgan, lekin Hamza adabiyotning 3 turida ham ijod qilgan. Demak, u ham she'r yozgan, ham nasrda ijod qilgan, ham dramatik asarlar yaratgan. Demak, uning nasriy asarlari o'sha payt uchun milliy roman deb beradi o'zi, ya'ni milliy roman yaratdim dedi. Abdulla Qodiriydan ham ilgari nasriy asar yozgan va o'zining yozgan asarlariga roman deb nasab beradi. Va bu asarlarda ham ma'rifatparvarlik g'oyalarini tarannum etadi. Keyin uning dramatik asarlari bor. Demak, jadidchilik paytida birinchi bo'lib drama paydo bo'ladi. U paytgacha, masalan, aytaylik, nasr qaysidir ma'noda adabiyot tariximizda bor bo'lgan, she'riyat ming yillik tarixga ega deyarli, lekin dramatik asarlar adabiyotimizda yangilik bo'ldi. Jadidlar o'zining fikrlarini sahna asari tariqasida ifodalab berish uchun qulay ekanligini tushunib qoladilar va ular birin-ketin drama yaratishni boshlaydilar. Agar bilsangiz, dramaturgiyani Mahmud Xo'ja Behbudiy boshlab beradi. Uning dastlab yozgan Padarkush dramasi teatrda qo'yilganda juda ko'plab odamlar tomosha qiladi va bu juda ommalashib ketgandan keyin ko'plab ijodkorlar drama yozishni boshlaydi. Shu jumladan Hamza ham Zaharli hayot, Maysraning ishi, O'ch, Farg'ona fojiasi kabi o'nlab dramalar yaratgan. Umuman olganda, Hamzaning shaxs sotiri shakllanishida matbuotning roli kuchli bo'ladi. Hamza o'sha paytda dastlab chiqishi boshlagan gazetalar bilan otasini hajga kuzatish bahonasida tanishib qoladi. Otasini hajga kuzatib boradi va u Qashqargacha boradi, Qirimda, boshqa shaharlarda, turli shaharlarda bo'lgan paytda dastlab qo'liga gazetalar tushib qoladi. Va bu gazetalar Vaqt, Bog'chasaroy degan gazetalari bo'ladi. Bu gazetalarda umuman olganda gazeta degan narsani birinchi marta ko'rib turgan bo'ladi.
Demak, u tushunib qoladiki, gazeta orqali odamlarga fikrlarni ommaga yoyish mumkin ekan. Unda she'rlarni, fikrlarni, g'oyalarni maqola shaklida ifodalash mumkin ekan. Va u ham gazetaga umuman olganda matbuotga qiziqib qoladi. Va dastlar ma'rifatparvarlik g'oyalari bilan, jadidchilik g'oyalari bilan shu jumladan gazeta orqali tanishadi. Uning hayotida juda ham ko'p faoliyati bevosita maktab ochishi bilan bog'liq. Ana shu maktab bilan bog'liq faoliyatida Munavvar qorining roli kuchli. Agar bilsangiz, Munavvar qori jadidlardan biri bo'lgan, ziyolilardan biri bo'lgan va u Munavvar qori bilan tanishib qoladi va bu tanishuv uning turli joylarda maktab ochishiga sabab bo'ladi. Hamza Qo'qonda, Marg'ilonda, Toshkentda maktab ochadi. Lekin bilasizmi, uning ochgan maktablari ko'pincha odamlar tomonidan turli xil tanqidlarga uchraydi. Odamlar maktab yopib qo'yish talab qilganlari ham bo'ladi. Yoki umuman olganda tuzum bu maktablarni qabul qila olmagan paytlari ham bo'lgan. Lekin Hamza iloji boricha o'z maktablariga kambag'al, qashshoq bolalarni oladi. Qashshoq bolalarni, ya'ni u paytda faqat puli bor odamninggina maktabda o'qishga qurbi yetgan. Agar u qashshoq odam bo'lsa, ya'ni oddiy masalan dehqon bo'lsa, ehtimol uning bolasi harf tanimasdan o'tib ketishi ham mumkin bo'lgan. Hamza ana shunday kambag'al, yo'qsil bolalarni yig'ib, ular uchun o'z hisobidan maktab ochadi va ochgan maktablariga darslikni o'zi yozadi. Sizga berganim ikkita asar, yengil adabiyot, qiroat kitobi asarlari Hamzaning qalamiga mansub bo'lgan darsliklar hisoblanadi. Dastlabki darsliklarda ular faqat eski maktabda harf o'qitish bilan yoki Qur'ondan parchalar bilan yodlatish bilan shug'ullangan bo'lsa, Hamza ularni badiiy adabiyot bilan ham tanishtirishga ahd qiladi. Va uning adabiyot asarlarida turli shoir yozuvchilarining asarlaridan parchalar ham berib boriladi. Taxminan ilk maktablarni siz quyidagicha ko'rinishda deb tasavvur qiling. Dastlabki maktablar, bu turli xil shaharlarda ochilgan maktablar. Demak, birinchi bo'lib jadidlar, maktab ochgan odamlar qizlarni, ba'zi maktablarda qizlar bolalar alohida o'qitilgan, ba'zan shunaqa ajratilgan holda o'qitilgan, ularni maktabga jalb qilishadi va ularni harf tanitish, adabiyot va shuningdek jadidlarning olib kirgan yangiligi shuki, ular nafaqat adabiyot va din ilmini, balki dunyoviy ilmlarni ham, matematika, geografiya kabi fanlarni ham maktablarga olib kirishgan. Yoki mana bu ham dastlabki maktablarni, dastlabki hozirgi ko'rinishdagi maktablarning kelib chiqishdagi ibtidoiy ko'rinishini va o'quvchilarni tasavvur qilishingiz uchun ataylab e'tiboringizga havola qilyapman. Mana shunaqa tariqasidagi maktablar va o'quvchilar bo'lgan. Hamzaning ijoddan tashqari, matbuotdan tashqari, tabobatdan tashqari yana bitta faoliyati u G'ayrat kutubxonasini ochadi. Bu kutubxona qaysidir ma'noda qiroatxonaga, ya'ni hamma kitob o'qish mumkin bo'lgan joyga ham aylantiriladi. Bu kutubxonani barpo qilishda maqsad nima edi? Kutubxona Marg'ilonda 1915-yilda tashkil etilgan bo'lib, uning ichida Hamzaning yana ikkita maqsadi bo'ladi: bosmaxona ochish va matbuotni rivojlantirish. U kitoblarni bir joyga yig'adi va kitoblarni tarjima qiladi, bosmaxonadan chiqaradi, nashr qiladi va ana shu kitoblardan nashrlardan tushgan foydaga, masalan, kitoblarni ko'paytirib, xalqni ma'rifatli qilishga, ana shu kutubxona atrofida o'quvchilarni yig'ishga harakat qiladi. Yana bir narsaga ahamiyat berishingiz xohlardimki, Hamza juda ham serqirra ijodkor bo'lgan. Uning ana shu ijod namunalaridan birida uning musiqaga qiziqqanligini, musiqa asboblarini chala olishini ham bilishingiz mumkin. Hamza musiqa asboblarini chala olgan va u o'sha paytda mashhur bo'lgan turli xalq qo'shiqlarini kuyini olib, ana shu kuyining ko'pchiligi juda ham chiroyli kuy bo'lgan, ammo matni siqa yoki juda ham sayoz yoki bachkana matnlardan iborat bo'lgan qo'shiqlar bo'lgan. Hamza ana shu qo'shiqlarning kuyini saqlab qoladi, matniga o'zi boshqa she'r yozadi. Va ana shu kuy ohangiga solib aytiladigan, lekin u erk haqida, ma'rifat haqida, ozodlik haqida chiroyli she'rlar yozadi. Demak, Hamzaning yana bitta qilgan ishi, mana e'tibor bersangiz, Hamza yaratgan qo'shiq bilan bog'liq nota ham berilgan sizga. U kuylarni o'zi notaga sola olgan. Demak, u nota bilan ham tanish bo'lgan. Va shuningdek, Avropa musiqa asboblarini, shu jumladan pianino chala olgan. Hamza pianino chalishni biladigan shoir bo'lgan. Va u shuningdek o'zi ham juda chiroyli qo'shiq ayta olgan. E'tibor beryapsizmi? Dars davomida Hamzani biz turli qirrasini ochib berishga harakat qilyapmiz. Demak, Hamza
tabobat bilan shug'ullanib olgan tabib. Hamza qo'shiq kuylay oladigan qo'shiqchi. Yoki Hamza notaga kuylarni solish mumkin bo'lgan, ana shu kuy asosida she'r yozish mumkin bo'lgan ijodkor. Shuningdek Hamza adabiyotning 3 turida ham, she'riyatda ham, nasrda ham, dramada ham birday yaxshi ijod qila olgan ijodkor hisoblanadi. Hamza haqida turli xil Hamzaning vafoti haqida filmlar ishlangan, turli xil maqolalar, tadqiqotlar qilingan. Hamza fojiaviy ravishda vahshiylarcha o'ldiriladi. U 1929-yilning 18-martida Farg'onaning Shohmardonida toshbo'ron qilib o'ldirilgan. Va ana shu toshbo'ronning, ana shu qatlning turli xil versiyalari bor, turli ijodkorlar, turli olimlar har xil yondashadi bunga. Va umuman olganda, siz ko'rib turgan maqbara Hamzaning qabriga qo'yilgan va turli xil farazlar yuradi. Masalan, aytaylik, ularning biri sifatida sizga aytish mumkin bo'lgani, Hamza tabobatdan xabardor bo'lgan va turli xil yolg'on aldov yo'llari bilan odamlarni davolayman deb da'vo qilgan yolg'on hakimlarni ham fosh qilgan. Demak, Hamzaning faoliyatidan norozi bo'lib yurgan yoki Hamzaga tish qayadigan ayrim odamlarning g'alamisligi tufayli to'polon ko'tariladi. Ana shu to'polon oxiri janjalga aylanib, Hamzani toshbo'ron qilib o'ldirishadi. Va ana shunday bir qobiliyatli ijodkor halok bo'ladi, ana shunaqa ayanchli tarzda vafot etgan. Qadrli o'quvchilar, sizga bevosita Hamza bilan bog'liq ayrim topshiriqlar bermoqchi edim. Demak, birinchi savol. Hamza arab tilini qancha muddatda o'rgangan? Sizga bu savolni berishdan maqsad shuki, siz bu savolga darsligingizdan javob topish asnosida uning qanchalik qisqa muddatda o'rganganligini bilishingiz mumkin bo'lishi uchun va siz ham kelajakda oldingizga biror bir tilni o'rganmoqchi bo'lsangiz, demak, bemalol katta jahd bilan qisqa muddatni tanlashingiz yoki biror tilni o'rganish juda ham qiyin ekan deb o'ylab qolmasligingiz uchun aynan shu xulosaga kelishingiz uchun shu savolni berdim. Darslikdan buning javobini topishingiz mumkin albatta. Keyingi savol, Hamza qaysi mamlakatlarga sayohat qilgan? Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, juda ham ko'p ijodkorlarning hayotida sayohatlar bilan bog'liq alohida bo'lim bor. Umuman olganda, insonlar nima uchun sayohat qiladi? Uchog'ayni botirlar yurtagida ham bilsangiz, ota 3ta farzandini turli joyga sayohatga safarga yuboradi. Demak, safarlar, sayohatlar birinchidan sizni qiyinchiliklarga duch keltiradi va bu sizni toblaydi. Xalqimizda musofir bo'lmaguncha musulmon bo'lmaysan deyshadi. Demak, safarlar sizni qiyinchiliklar orqali toblashga olib keladi yoki turli shaharlarda bo'lish asnosida sizda dunyoda turli millatlar haqida, turli shaharlar, madaniyatlar, qadriyatlar haqida tasavvur paydo bo'ladi. Demak, Hamzaning aynan qayerlarga sayohat qilganligini bilish orqali siz Hamzaning nega buni shunaqa aqlli, bilimli insonga aylanganligini ham tushunishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi savol, uning o'z hisobidan maktab ochishdan maqsadi nima edi? E'tibor bergan bo'lsangiz, turli davrlarda turli xil darajadagi boy insonlar bo'lgan. Lekin ularning hammasi ham o'zining mablag'larini aynan ta'limga sarflamagan. O'ylab ko'ring, Hamzaga bu nima uchun kerak edi? Nega u o'zining millionlarini milliardga aylantirishga harakat qilmadi? Nega o'zining pullarini, aytaylik, aysh ishratga sarflamadi? O'zining rohat farog'atini ko'zlamadi? Nega aynan kambag'al yo'qsiz bolalarni yig'di, ularni o'qitdi? Maqsad nima edi? Bu narsa Hamzaga nima berardi? Keyingi savol. Darslikda berilgan vatan dardiga darmon istama she'rlarni o'qing. Demak, siz bilan keyingi darslarimizda bevosita Hamzaning she'rlari haqida gaplashamiz. Buning uchun siz oldindan she'rlarni o'qigan, ularning lug'atini daftaringizga yozgan bo'lishingiz kerak. Qadrli o'quvchilar, fursatdan foydalanib sizga eslatib qo'yay. Har safar darsimizda alohida lug'at daftari bilan ishlaymiz. To'g'ri, adabiyot o'zimizning ona tilimizda, o'zbek tilida, lekin adabiyotda siz bilmaydigan so'zlar hali ko'p uchraydi. Mumtoz adabiyotda ham, zamonaviy o'zbek tilida ham ma'nosini siz bilmaydigan so'zlar hali ko'p. Bu narsani o'rganish uchun albatta adabiyot daftari yoniga lug'at daftari tutib qo'ying. Har safar ma'lum asar doirasida siz bilan so'zlarning lug'atini tuzib boramiz. Ana shu so'zlarning izohini yozib ketishingiz kerak bo'ladi. Demak, she'rni o'qing. Ana shu she'rda sizga notanish so'zlar uchrasa, ularning lug'atini qilib qo'ying. Shunda siz bilan keyingi safar bevosita Hamzaning she'riyati haqida gaplashishimiz mumkin bo'ladi. Hozircha darsimizni mana shu nuqtada tugatamiz. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr. Salomat bo'ling.
Tilimning chegaralari mening dunyoimning chegaralaridir. Ludwig Wittgenstein. Zamonaviy dunyoda chet tillarni o'rganish talabi kun sayin ortib bormoqda. Hozirgi kunda keng tarqalgan chet tillardan biri bu ingliz tilidir. Ammo savol tug'iladi. Nega chet tilini o'rganishimiz kerak va kundalik hayotimizda qanday foydalanishimiz mumkin? Keling, shu masalani ko'rib chiqaylik. Dunyoga boshqa nazar bilan qarash. Gap shundaki, har bir tilda so'zlashuvchi xalqning tarixi va madaniyati namoyon bo'ladi. Til tarkibida shu tilda so'zlashuvchi xalqning fikrlash tarzi va dunyoqarashi aks etadi. Xorijiy tilni o'rganar ekansiz, siz bu tilga sho'ng'ib, dunyoni boshqa nuqtai nazardan anglash qobiliyatiga ega bo'lasiz. Xorijiy tillarni o'rganish muhimligini ingliz tili misolidagi ba'zi ma'lumotlar orqali taqdim etamiz. Biznesda ingliz tilining roli. Hozirgi globallashuv davrida xalqaro biznesni ingliz tilida yuritishda shartnomalar tuzish, doimiy ishbilarmon yozishmalar olib borishda, qo'ng'iroqlarga javob berish, muzokaralar, taqdimotlar va boshqa professional faoliyatlarni amalga oshirish uchun kerak. Ta'lim olishda ingliz tilining roli. Dunyoning aksariyat davlatlarida ingliz tili allaqachon biznes tiliga aylanib bo'lib, unda qariyb 1 milliard 100 million kishi suhbatlashadi. Hamda 400 million kishi uchun bu ona tili hisoblanadi. Internetga kelsak, ma'lumotlarning 90% ingliz tilida saqlanadi. Bundan tashqari, dunyodagi barcha kitoblarning 28% ingliz tilida chop etiladi. Demak, ma'lumotlarning asosiy qismini ingliz tilini bilish orqali o'rganish mumkin. Texnologiyalarni o'rganishda ingliz tilining roli. Dunyoning eng ilg'or innovatsiyalari, yangiliklari, know-how'lar birinchi ingliz tilida chop etilib, ommaga taqdim etiladi. Dunyoning ilmiy va texnik nashrlarining 50% ingliz tilida chop qilinib, dunyodagi ilm, fan va texnologiyalardan doimiy xabardor bo'lish uchun ingliz tilini bilish juda muhim. Musiqa va madaniyatni o'rganishda ingliz tilining roli. Sizga musiqa tinglash yoqadimi? Bugungi kundagi juda ko'p hit paradlarda chet el musiqasi o'rin olgan. Bu yaxshi ham, yomon ham emas, shunchaki fakt. Siz bundan o'zingizga maksimal darajada foydalanishingiz mumkin. Birinchidan, qo'shiq nima haqida kuylanayotganini, uning ma'nosiga e'tibor qaratib, shu bilan birga xonanda o'z ijodi bilan nima demoqchi bo'lganini tushunasiz. Film. Xorijiy tilni bilsangiz, xorijiy filmlarni asl nusxada tomosha qilishingiz mumkin. Sevimli aktyor va aktrisalarning tabiiy ovozini tinglab, zavq qilasiz. Film va multfilmlardagi ba'zi hazillar, so'z o'yinlarining tushunishda muammo bo'lmaydi. Madaniyatlarning birlashuvi va globallashuv. Hozirgi kunda turli millatlarning madaniyati bizning milliy madaniyatimiz bilan uyg'unlashayotgan davrda ulkan axborotlar oqimidan hayotimizga salbiy yoki ijobiy ta'sir ko'rsatuvchi axborotlarni ajratib olishimiz kerak. Shuning uchun chet tilini bilish muhim, fikrlash, ishbilarmonlik qobiliyati hamda hayotingizda muvaffaqiyatga erishishni xohlaysizmi? Muvaffaqiyat haqidagi eng yaxshi kitoblarni Napoleon Hill, Jay Abraham, Stephen Covey, Warren Buffett va boshqa kitoblarni asl tilda o'qib chiqsangiz, hayotda hamma narsa ham pulga taqalmasligiga ishonch hosil qilasiz. G'arb muvaffaqiyatining ortida chuqur ichki falsafa hamda dunyoni o'zgacha idrok qilish yotadi. Eng asosiysi, chet tilini o'zlashtirish chog'ida atrofingizda chet elliklarni uchrata boshlaysiz. Shuning uchun ular bilan to'g'ri muloqot qilishni o'rganish lozim, chunki muloqot bizni insonlar bilan yaqinlashtiradi. Salom, aziz o'quvchilar. Bugun siz bilan geometriya darsida ko'rishib turganimdan xursandman. Avvalgi darslarimizda siz bilan geometriya tarixi va eng sodda geometrik shakllar haqida gaplashgan edik. Bugungi mavzuimiz kesma va nur. Demak, bu mavzuni yoritish uchun biz avvalgi darslarimizga biroz qaytamiz. Demak, mustahkamlab olamiz. Savol. Eng sodda geometrik shakllarga nimalar kiradi? Demak, bu geometrik shakllar, hop, eslab oling. Birinchisi nuqta, keyingisi tekislik va to'g'ri chiziqlar kirar edi. Va bularning geometrik talqini qanday bo'lar edi? Ularni siz bilan ko'rib chiqamiz. Demak, nuqta deganda nimani tushunamiz va bizning tasavvurimizga nimalar keladi? Qalamning uchini doskaga yoki varoqqa tekkizsak,
Doskaga borni tekkizganda qolgan izimiz yulduzlar bizga nuqtaning timsolini anglatar edi. Xo'p, to'g'ri chiziqchi? To'g'ri chiziq avtomobil yo'llarining chiziqlari. Yorug'lik nurlari, simlar, iplar to'g'ri chiziq timsoli ko'rinishida va bu geometrik ko'rinishi mana bunday ko'rinishda kichkina harfda berilgan bo'lsa, bitta harf bilan S to'g'ri chiziq nomlanar edi, katta harfda berilgan bo'lsa, ikkita A, B, C, D, M, N va shu kabilarda belgilanar edi. Shunday ekan, qani endi tekislikni bir takrorlab o'taylik. Tekislik deganda biz nimani tushunar edik? Tekislik deganda bu bizning devorlarimiz, doskaning yuzasi, daftar varog'i, sokin suv sathi tushunar edik. Va bu bizda paralelogram ko'rinishida belgilanib, bu B tekislik, beta tekislik yoki alfa tekislik yoki gamma tekislik ko'rinishida belgilanar ekan. Eslab oldingizmi? Ana, endi siz bilan aksiomalar haqida gaplashamiz. Aksioma deganda nimani tushunar edik? Aksioma isbot talab qilinmaydigan tushuncha edi. Biz avvalgi darsimizda 3 ta aksiomani o'rgandik. Birinchi aksioma qanday edi? Demak, tekislikda berilgan to'g'ri chiziqqa tegishli bo'lgan nuqtalar ham, tegishli bo'lmagan nuqtalar ham mavjud. Mana bizda alfa tekislik berilgan. Alfa tekislikda A to'g'ri chizig'i o'tkazilgan. A to'g'ri chizig'imizda A nuqta va B nuqtalar mavjud. A nuqtamiz A to'g'ri chiziqqa tegishli, chunki bu shu to'g'ri chiziqda yotadi. B nuqtamiz esa unga tegishli emas. Ikkinchi aksiomamiz. Ikkinchi aksiomamizda qani bir eslab ko'ring-chi. Mustaqil bajarish uchun sizga vazifalar berilganda, buni siz yozma ravishda yozishingiz kerak edi. Qani o'zingizni bir tekshirib oling. 2 nuqta orqali faqat nechta to'g'ri chiziq o'tkazish mumkin? Bitta, ya'ni yagona to'g'ri chiziq o'tkazish mumkin ekan. Bu ikkinchi aksioma edi. Uchinchi aksiomaga to'xtalamiz. Bir to'g'ri chiziq tekislikni 2 yarim tekislikka ajratadi. Ya'ni birinchi yarim tekisligimiz va ikkinchi yarim tekisligimiz. Takrorlab oldikmi? Unday bo'lsa, siz bilan bir mashq bajarib o'tamiz. 3 nuqtadan o'tuvchi nechta to'g'ri chiziq chizish mumkin? Birinchi tushunib oling mantiqan. 3 nuqtadan o'tuvchi nechta to'g'ri chiziq chizish mumkin? Ya'ni 3 nuqtani ham kesib o'tish kerak. Buni 2 xil ko'rinishda qani bir siz bilan ko'raylik. Birinchi ko'rinish, mana 3 nuqtamizni belgilab oldik. Va bu 3 nuqta orqali nechta to'g'ri chiziq o'tkazish mumkin ekan? Bitta to'g'ri chiziq o'tkazish mumkin ekan. Xo'p, ikkinchi ko'rinishda agar bu 3 nuqtamizni turli xil qilib joylashtiradigan bo'lsak, e'tibor belinglar ekranga. Demak, bunda to'g'ri chiziq o'tkazish mumkin emas ekan. Tushunarli bo'ldimi? Unday bo'lsa, demak, siz bilan bugungi mavzuyimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuyimiz kesma va nur tushunchasi. Demak, siz bilan birinchi kesma haqida gaplashaylik. Kesma nima edi? To'g'ri chiziqning 2 nuqtasi va ular orasidagi nuqtalardan iborat qismga kesma deyiladi. Mana to'g'ri chiziq va to'g'ri chiziqda mana 2 chekasini chegara bilan belgilab oldik. Ya'ni 2 nuqta bilan chegaralangan qismi va A dan B gacha bo'lgan oraliq bu kesma bo'lar ekan va kesma A B kesma deb yuritiladi. Keyingi ma'lumotimiz. Demak, kesmada qarang, A va B nuqtalar kesmaning uchlari yoki cheka nuqtalari deb nomlanar ekan. Kesma o'zining chetki nuqtalari yordamida AB kesma tarzida belgilanadi yoki uni BA kesma deb ham yuritsak bo'ladi. Demak, endi kesmamizda ichki nuqtalar ham mavjud bo'lishi mumkin. Bu nima ekan? Kesmalar orasidagi nuqtalar kesmaning
ichki nuqtalari deyiladi. Demak, mana bizga AB kesma berildi. Uning ichki ara qismida nuqtalar berilgan bo'lsa, u uning ichki nuqtalari va u bu kabi belgilanadi. L va K nuqtalarimiz mana. L nuqta, mana bu K nuqta. Kesmaning ichki nuqtalari A va B nuqtasi kesmaning tashqi nuqtalari ekan. Xo'p, demak, kesma mavzusida bizda aksioma bor. Aksiomani diqqat bilan tinglang va albatta buni daftaringizga yozib oling. Ulgurmasangiz, darsligingizdan yozsangiz ham bo'ladi. Biror to'g'ri chiziqda olingan 3 ta nuqtadan bittasi va faqat bittasi qolgan 2 tasining orasida yotadi. Qani buni biz chizmada bir tasvirlaylikchi. Demak, to'g'ri chiziq. To'g'ri chiziqda biz mana 3 ta nuqta oldik. Siz aytishingiz mumkin, bu aniq narsa. O'shaning uchun bu aksioma, buni isbot qilish shart emas, lekin biz uni albatta chizmada tasvirlaymiz. Demak, chizmada 3 ta nuqta berildi. Ixtiyoriy bittasi albatta ikkitasining orasida yotadi. Demak, S nuqtamiz AB nuqtaning orasida yotar ekan. Xo'p, siz bilan kesma haqida gaplashdik. Ana endi nur haqida gaplashamiz. Nur nima ekan? Nur to'g'ri chiziqning nuqtasidan bir tomonda yotgan barcha nuqtalardan iborat qismiga aytiladi. Demak, u qanday belgilanadi? Mana nur yo'nalishga ega bo'lgan kesma deb ham yuritilar edi. Va bunda O nuqta nurning uchi yoki boshlang'ich nuqtasi deb yuritiladi. Ya'ni buni o'qiydigan bo'lsak, o'qilishi O nur deb o'qiladi. Keyingi ma'lumot. Demak, nurni siz bilan tushunib oldik, kesmani tushunib oldik. Darsligimizning 11-betidagi 5-topshiriqqa e'tiboringizni qarating. Demak, sizni sharti bilan tanishtirib o'taman. Bitta, ikkita, uchta, o'nta, n-ta nuqta to'g'ri chiziqni nechta bo'lakka bo'ladi. Demak, buni albatta biz chizmada ko'rishimiz kerak. Mana bitta to'g'ri chiziq chizib oldik va bunda bitta nuqta belgilashimiz kerak. Mana nuqtani belgilab oldik. Endi savolga e'tibor bering. To'g'ri chiziqni nechta bo'lakka bo'ladi? Demak, albatta nechta bo'lakka? 2 ta bo'lakka bo'ladi. Xo'p, keyingisida. Mana endi 2 ta nuqtachi. B topshirig'imizda. Mana to'g'ri chiziqni chizib oldik. Mana 2 ta nuqtani belgiladik. 2 ta nuqta. Demak, nechta bo'lakka bo'lar ekan? 1, 2, 3 ta bo'lakka bo'ldi. Va bunda biz albatta qonuniyat yaratishimiz kerak. Qarang, 3-uncisida esa, bizda endi 3 ta. 3 ta nuqta deyilgan. 3 ta nuqta esa nechta bo'lakka bo'lar ekan? 4 ta. Ahamiyat bering, farqini. Demak, xuddi shu topshirig'imizni endi bir xulosa qilamiz siz bilan. Bitta nuqta bo'lsa 2 ta hosil bo'lgan, 2 ta nuqta bo'lsa 3 ta bo'lak, 3 ta nuqta bo'lsa 4 ta bo'lakka bo'lindi. Ana endi 10 ta bo'lsa-chi, ya'ni bittaga ortib ketgan. Buni chizmasini chizmasdan ham topsak bo'ladi. Demak, 10 ga 1 ni qo'shsak 11 ta bo'lakka ajratar ekan. Bizda n ta nuqta haqida ham gap ketgan. N ta degani siz 100 ta, 200 ta, 300 ta va hokazo sonlarni qo'yishingiz mumkin. Va o'z-o'zidan nechta hosil bo'ladi? N plus 1 ta bo'lak hosil bo'lar ekan. Tushunib oldingizmi? Demak, shunday bo'lsa, keyingi topshirig'imizga o'tamiz. 11-betdagi 8-masala. Demak, buni shartini siz diqqat bilan tinglang. Bir to'g'ri chiziqda yotgan 2 ta nuqta shu to'g'ri chiziqda yotgan nechta nurni aniqlaydi? 3 ta nurchi. Yuqorida ishlagan vazifamizga o'xshashroq, lekin bunda nur haqida gap ketmoqda. Nur bo'lgandan keyin uni yo'nalishini aniqlab olishimiz kerak. Demak, bir to'g'ri chiziq chizib oldik. Yotgan 2 ta nuqta. Mana 2 ta nuqtani belgilab olamiz. Shu to'g'ri chiziqda yotgan nechta nurni aniqlaydi?
Endi nurlarni aniqlashimiz kerak. Qarang, nur bo'lgandan keyin uning boshi bor, oxiri yo'q bo'lishi kerak, ya? Unda mana bunday yo'nalishi bor mana. Bu birinchi nurimiz. Va bu nuqtadan oxirgacha ikkinchi nurimiz va bizda uchinchi nurimiz hosil bo'ldi. Demak, o'z-o'zidan to'rtinchi nurimiz ham hosil bo'ladi. Va natijamiz bizda to'rtta nurni aniqlar ekan. Mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni olasiz. Bir narsani siz doimo yodingizda tuting. Darslikdagi mashqlarni bajarganimizda siz albatta uni daftaringizga yozib borishni unutmang. Chunki mustaqil bajarish uchun berilgan topshiriqlarni bajarishda siz ulardan albatta foydalanasiz. Demak, mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni olamiz. Darslikning 10-11 sahifalarini o'qib, kerakli ma'lumotlarni yozasiz. Ya'ni kalit so'zlar mavjud, alohida belgilab qo'yilgan. Bu ma'lumotlar bizga keyingi mavzularni mukammal o'rganishimizda juda ham zarur. Ikkinchi topshirig'imiz darslikning 11 sahifasida joylashgan 2-chi, 4-chi, 6-chi va 8-chi topshiriqlarni bajarish. Bunda asosan siz chizmalar bilan ishlaysiz. Mavzuimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, bugungi darsimizni yakunlaymiz. Keyingi darslarda siz bilan ko'rishguncha, xayr. Vaqt behuda sarflanishni yoqtirmaydi. Genri Ford. O'quvchining to'g'ri tashkil etilgan kun tartibi uning hayotidagi muhim bir qismi hisoblanadi. Turli yoshdagi bolalar uchun to'g'ri tashkil qilingan kun tartibi o'quvchini intizomga chorlaydi. Kun tartibi o'quvchi uchun nega muhim? O'quvchining vaqtini to'g'ri tashkil etish tizimi bolada haddan tashqari charchashni oldini olib, kasalliklarga chalinish ehtimoli kamayadi. O'quvchining nafaqat maktabda o'tkazadigan vaqtini hisobga olish, balki dam olish va turli to'garaklarga borish uchun sharoit yaratish lozim. Kun tartibi tufayli bolalar doim o'zining yoqtirgan mashg'ulotlar bilan shug'ullanishga imkon yaratilib, ota-onalari esa o'z yumushlari bilan bemalol shug'ullanishlari mumkin bo'ladi. O'quvchining kun tartibi qanday bo'lishi kerak? Ertalabki badan tarbiya. Ertalabki badan tarbiyani uyg'ongandan so'ng toza havoda bajarish lozim. Yaxshi havo almashadigan xona ham to'g'ri keladi. Mashg'ulotlarning murakkabligi va miqdorini bolaning ulg'ayishiga qarab asta-sekin ko'paytirib borish lozim. Ertalabki yuvinish. Bolaga har doim jismoniy mashqlarni bajargandan so'ng yuvinish va tanani toza tutish lozimligini o'rgating. Nonushta. Nonushta to'q va issiq bo'lishi lozim. U bolaning kun davomidagi 25% quvvat manbayini ta'minlaydi. Bola shoshilmasdan, xotirjam va oila a'zolari atrofida ovqatlanish lozim. Ovqatlanish paytida gaplashish va televizor ko'rish tavsiya etilmaydi. Aks holda ovqat hazm bo'lishi qiyinlashadi. Tushlik. Tushlik bola ovqatlanishining asosiy qismini egallab, bola organizmi 40%gacha kaloriyani qabul qiladi. Tushlik paytida xotirjam muhit bo'lishi lozim. Ko'pchilik ota-onalar hozirgi bolalarga dam olish muhim emas deb hisoblashadi. Ammo bolaga maktabdan keyin 1 soat uxlab olish tavsiya etiladi. Uy vazifasi. Uy vazifasini kechki soat 16:00 dan 18:00 gacha bajarishi maqsadga muvofiq. Chunki ayni shu vaqtda organizm ish uchun ijobiy ishlaydi va samaradorlik koeffitsienti oshadi. Kechki dam olish vaqti. Uy vazifasini qilib bo'lgandan so'ng bolaga toza havoda sayr qilish juda foydali. Piyoda sayr qilish bolani biroz chalg'itadi va u tunda yaxshiroq uxlaydi. Agar bola sayr qilish o'rniga uyda xotirjam o'yinlarni o'ynashni xohlasa, unga rad javobini bermang. Kechki ovqat. Kechki ovqat soat 19:00 dan kechiktirilmaslik tavsiya qilinadi. Kechki ovqat yengil bo'lishi lozim. Uyquga ketish vaqti. Uyquga ketishdan oldin farzandingizga kitob o'qib bering va unga yoqadigan mashg'ulotlar uchun yarim soat bo'sh vaqtingizni ajratish tavsiya etiladi. Bola kun tartibiga yengil moslashishi va yaxshi uxlash uchun uni bir xil vaqtda yotib turishga o'rgatish lozim.
chiqish bo'lishiga qaramay, yotishdan avval bolaning xonasidagi havo almashib turish tavsiya qilinadi. Bola kechgacha ham o'tirmaslikka ishonch hosil qiling. Aks holda uyquning yetarli bo'lmasligi charchoq va tananing psixologik funksiyalari buzilishiga olib keladi. Yotishdan oldin bolaga kitob o'qib bering yoki maktabda erishgan muvaffaqiyatini maqtang. Zero bola yaxshi kayfiyat bilan uyquga ketsin. Hello dear boys and girls, how are you today? Are you ready for the lesson? Have you taken your books and notebooks? If so, we can get started. Salom qadrli o'quvchilar. Bugungi darsga tayyor bo'lsangiz, darsimizni boshlaymiz. You can write lesson 4, Life in Big Cities. So today we are going to talk about the life in big cities. I would like to draw your attention to activity 1A. You should do the quiz. Dear peoples, in this activity, you should find the capital cities of those countries. Aziz o'quvchilar, demak bu mashqda siz poytaxt shaharlarini topishingiz kerak. Let's start. First, the capital of Great Britain. Can you tell me the capital of Great Britain? It is London. Next, the capital of the biggest country in the world. It is Moscow, the capital of Russia. Next, third one, the largest city in South Korea and its capital. It is Seoul. Four, the second largest city in Europe and the capital of France. You can see 2 points here. It is the second largest city in Europe and the capital of France. I think it's easy to find. It is Paris. And the last one, the capital of Japan. It is Tokyo. I think you have revised your geography knowledge. Let's move on next activity. In this activity, dear pupils, we are going to learn how to say numbers correctly, especially big numbers. Aziz o'quvchilar, keling biz katta sonlarni qanday to'g'ri o'qishni ko'rib chiqamiz. You can see this number and you should add and after 100. For example, look at this number carefully and try to say it. 212,302,111. You have practiced yourself. O'zingiz ham takrorlab ko'rishingiz mumkin aziz o'quvchilar. Let's move on next activity. I would like to draw your attention to this table, dear peoples. Activity 1B. In this activity, you should complete the table. You can see the names of cities here and reading the texts about those cities. You should write the population of them and their areas. Aziz o'quvchilar, demak quyidagi jadvalda siz shahar nomlarini ko'rib turibsiz. Biz hozir ular haqida o'qigan holatda bu jadvalni to'latishimiz zarur. So that's why you should copy this table in your exercise books. Let's start reading about the cities. London, the capital of the United Kingdom. The population of London is 9,046,485
people. The area is 1,579 square kilometers. London is the capital of the United Kingdom. It is nearly 2,000 years old, and it is one of the biggest cities. It is about 60 kilometers from east to west. Have you written the population and the area of London in the table? If so, we can continue. Let's read about Moscow, the capital of Russia. Population of Moscow is 12,409,738 people. Area is 2,561 square kilometers. Prince Yuri Dolgoruki started the city in 1147. Gorky Park is a central park in Moscow. 100,000 people visit it at the end of the week. Have you written about Moscow? If so, we can move on. Let's read about Paris, the capital city of France and one of the most romantic cities in the world. The population of Paris is 10,900,952 people. Area is 105 square kilometers. The capital of France is Paris. It is the second largest city in Europe. The streets are full of people. In the central parts of the city, traffic does not stop even at night. Have you written the population and the area of Paris? If so, let's go on. Seoul, the capital of South Korea. Population 9,963,497 people. Area is 10,400 square kilometers. Seoul is the largest city in South Korea and it is the capital. It is one of the largest cities in the world with many of the world's companies. Next, let's read about Tokyo, the capital of Japan. The population of Tokyo is 37,468,302 people. Area is 13,500 square kilometers. Tokyo is the capital of Japan, home to the Japanese Emperor and Imperial family. Today, the city offers a lot of shopping and sightseeing that show many places of the Japanese culture. So, dear pupils, if you have completed the table, you can check and compare. Aziz o'quvchilar, siz yuqoridagi jadvalni to'latib olgan bo'lsangiz, keling tekshirib oling. London, population and area. Next, Moscow, population and area. Next, Paris, population and it is area. So, population and it is area. And the last one, Tokyo. It's population and area. Dear peoples, this table can help you to compare
those cities each other. Demak, biz bu jadval orqali shaharlar aholisini va ularning hududlarini bir-biriga solishtirishimiz mumkin. Let's practice in this activity. Activity 1C. You should answer the questions. Let's try to answer them. Keling, berilgan savollarga javob berishga harakat qilib ko'ramiz. Which city has more population? London or Paris? What do you think? Which one has more population? I hope you have found. Paris has more population. Let's move on next. Which city is bigger? Paris or Tokyo? Correct answer is Tokyo. Tokyo is bigger than Paris. Next, which city is smaller? Moscow or Seoul? Have you found correct answer? Seoul is smaller than Moscow. Dear pupils, we have answered those questions. Let's move on next activity. Activity 2A. In this activity, you should read and match. You can see the parts of the sentences. You should match them correctly. Aziz o'quvchilar, siz bu mashqda gap qismlarini bir-biriga bog'lagan holatda to'g'ri gaplarni hosil qilishingiz kerak. I'll give you some time to read the parts of the sentences. If you have completed, dear pupils, you can check. First, in a big city, the traffic is busy. Correct answer is F. Next, it takes a long time to get to work in a big city. Correct answer is C. 3. You can find a good job because there are a lot of working places. Correct answer is B. 4. In a big city, there are many places to visit. Correct answer is A. 5. It is good to study in a big city because there are a lot of universities and colleges. Correct answer is D. 6. There are a lot of places for entertainment. Theaters, museums, and cinemas. Correct answer is G. 7. The public transport in big cities is better than in villages. Correct answer is E. Have you checked your answers? Let's go on. Keling, aziz o'quvchilar, endi quyidagi mashg'ulotni bajarsak. Activity 2B. In this activity, you should complete the table about big cities. You know everything has advantages and disadvantages. So, big cities have also their advantages and disadvantages. According to the table, let's first talk about advantages of big cities. What kind of advantages do you know? Aziz o'quvchilar, katta shaharlarning qanday afzallik tomonlari bor? Demak, shular haqida dastlab gaplashib o'tsak, undan so'ng esa katta shaharlardagi noqulayliklar haqida suhbatlashib olamiz. For example, there are a lot of places where you can spend free time. Theaters, cinemas, concerts, museums, and other places. Next, in shopping centers, you can buy what you want. Next one is, there are many places to study. Let's talk about disadvantages of big cities. Everywhere, there are a lot of people in the streets and in the buses. Next disadvantage is, in shopping centers, everything is expensive. Next,
The public transport is very busy. You know. Next. The air is not fresh because of a lot of cars and buses. You can continue this table yourself at home, dear pupils. Siz ham o'zingiz bu jadvalni davom ettirishingiz mumkin, aziz o'quvchilar. It is the end of our lesson, so look at self-study task. You should choose a city you like and you have to write about it. Aziz o'quvchilar, o'zingiz istagan biror shaharni tanlab, u haqida yozishingiz kerak. I hope the lesson was understandable for you. You have learned and you have got acquainted with the information about big cities. See you next lesson. Goodbye. What is networking? How to build human relationships? The richest people in the world look for build networks. Everyone else looks for walk. Marinate on that for a minute. Robert Kiyosaki. Networking is something that applies to school, friends, job searching, executives, entrepreneurs, and business owners. Networking is a very important skill that you can develop to achieve success. It's all about making time to keep in touch with people you know and making an effort to meet people that can help you create opportunities now or in the future, and people that you can help. Networking may not seem too relevant to you at first, but if you give it a try, it will really help you. The more people you know in life, the more chances you will give yourself to succeed. Here are some tips that will help make you a better networker. The easiest way to expand your network is to build relationships with people you know, family, friends, classmates, colleges, and acquaintances. Actually, we are all expanding our networks daily. Think about it. Whom would you ask if you needed something? You would likely ask a family member, friends, or close college if they know anyone they would recommend. Call people you have met or normally see just to keep in touch. You may have played with these people on a sports team, gone to camp together, went to school together. You may be able to help them some way. Just ask them what they have been up to and think of a way to help them or a reason to get together. Talk to teachers, friends of parents, and other adults you know about your future. You never know what suggestions they may come up with. You may also find something that you can help them with. Meet new people. When going to networking events, for example, museums, parks, and etc., it can be tempting to spend time speaking to people you already know. Remember your aim and make sure you speak to people you haven't met before. Don't be afraid of introducing yourself to people. You only get one chance to make a first impression. Giving your best introduction and one that will make you stand out will not happen automatically. Build relationships starts with thoughtful communication. People judge you and draw initial conclusions about who you are within seconds of meeting you. You only have one chance to make a memorable first impression, so smile. Learn to listen and listen to learn. When we speak, we share what we already know. When we listen, we learn. Being a good listener is not optional. It is required that you build new relationships. When meeting and communicating with new people, we often unintentionally interrupt or cut off someone we just met. Networking experiments often conclude that people who listen effectively are more likable and memorable. Rather than worrying about what to say when networking, focus on asking people about themselves and they work. View networking as getting to know others and letting others get to know you. Make friends, not networking connections. Would you want to work with someone who only sees you as a networking connection? Probably no. No one wants to be taken as a mere stepping stone on your way to getting what you want, and you probably don't want to see yourself as a networker either. Remember to reconnect. We've all had people who will contact us out of the blue after years of never touching base. When that happens, you typically
don't want to go out of your way for them because they haven't put any effort into sustaining their relationship. After you, choose the right people to network with. Remember to stay in contact with them. Conclusion: effective networking can save you time, effort, and stress, so knowing how to use it effectively can be a powerful tool for your professional development. Здравствуйте, ребята! Я рада вновь приветствовать вас. Начинаем урок русского языка. Я очень надеюсь, что вы приготовили учебники, тетради, рабочие и словарные и ручки. Сегодня мы с вами продолжим наш разговор о специальности, профессии. Начнем наш с вами урок с проверки задания для самостоятельного выполнения. Упражнение номер 7. Ваша задача была образовать от данных прилагательных имена существительные с суффиксом -ость. К какому роду они относятся, ребята? Давайте вспомним. Молодцы! Существительные с суффиксом -ость женского рода. Итак, скромный – скромность. Вежливый – вежливость. Храбрый – храбрость, смелый – смелость, воспитанный – воспитанность, твердый – твердость, невнимательный – невнимательность, независимый – независимость, нерешительный – нерешительность. Ну что, ребята, много ошибок? Я уверена, что вы замечательно справились с заданием. Итак, новая тема сегодняшнего урока – профессия, специальность. Что же такое профессия? Профессия в переводе с латинского означает «объявляю своим делом». Это род трудовой деятельности человека, требующая теоретических знаний и практических навыков, приобретаемых в результате специального образования. Специальность в переводе с латинского означает «особый», «особенный». Это отдельная отрасль науки, техники, мастерства и искусства, в которой работают специалисты. Как же отличить профессию от специальности? Рассмотрим это на примере ментальной карты. Врач – это профессия, ребята, запомните, в которую входит множество разных специальностей. Например, кардиолог, врач-кардиолог, хирург, врач-хирург, окулист, врач-окулист, терапевт, врач-терапевт, педиатр, врач-педиатр, травматолог, врач-травматолог. Запомните, ребята, врач – профессия, а все остальное, то, что окружает, это все специальности, входящие в эту профессию. Или же педагог – это профессия, ребята, которая включает в себя множество разных специальностей. Например, дефектолог, педагог-дефектолог, логопед, педагог-логопед, математик, педагог-математик, химик, педагог-химик, физик, педагог-физик, биолог, педагог-биолог. Запомните, ребята, правописание и значение этих слов. А теперь рассмотрим, как же образуются слова, называющие профессию и специальность. Для этого в русском языке существует богатый арсенал суффиксов. Тель – учитель, писатель. Ист – юрист, хоккеист. Чик – летчик, переплетчик.
Ник – проводник, охранник. Щик – кровельщик, каменщик. Ец – продавец, борец. Арь – пекарь, библиотекарь. Ребята, таких суффиксов в русском языке очень много, но мы взяли наиболее употребительные из них. Как же определяется род имен существительных, обозначающих профессию, специальность, звание, должность? Род имена существительные, обозначающие должность, специальность, профессию, звание, относятся к мужскому роду. Прилагательные при таких существительных стоят в форме мужского рода. Если речь идет о женщине, то на это укажет окончание глаголов. Обратимся, ребята, к примерам. Кассир дала мне чек. По окончанию глагола «дала» мы можем понять, что речь идет о кассире женщине. Строгий тренер Тарасова похвалила нас за успешное выступление. По окончанию глагола «а» и по окончанию фамилии «а» мы можем понять, что речь идет о тренере женщине. Или же летчик-космонавт Валентина Терешкова, летчик-космонавт Юрий Гагарин. Диктор Галина Мельникова, диктор Абдумумин Утбасаров. Запомните, ребята, лингвистическая задача. Назовите и напишите название профессий, специальностей по данным изображения. Выделите суффиксы в словах. По цифрой 2 исполнитель и исполнительница сценических ролей в театральных представлениях. По цифре 3 тот, кто занимается борьбой. По цифрой 4, ребята, журналист, сотрудник средств массовой информации, знакомящий публику о новостями со всего мира и новостями о спорте. По цифрой 5. Тот, кто совершает покупки в торговых точках. По цифрой 6. Тот, кто занимается изображенным видом спорта. По цифрой 7. Художник-конструктор. По цифрой 8 тот и та, которые занимаются фигурным катанием. По цифрой 9 тот, кто занимается водным поло. По цифрой 10 специалист, создающий композиции из цветов, букетов. По цифрой 11 тот, кто пишет художественные произведения. По цифрой 12 тот, кто занимается изображенным видом спорта. Ребята, при решении лингвистической задачи помните, для того, чтобы назвать профессии, специальность, должность и звание, используются суффиксы «тель», «чик», «арь», «ист» и другие. Ну что, ребята, получается? Несложно? Я уверена, у вас все получится. А теперь давайте проверим. Итак, тот, кто занимается лыжным видом спорта. Лыжник. Выделите, ребята, суффиксы. Исполнитель сценических ролей в театральных представлениях. Актер, актриса.
Тот, кто занимается борьбой. Борец. Суффикс «ец». Тот, кто знакомит публику с новостями со всего мира. Обозреватель. Тот, кто приобретает товары в торговых точках. Покупатель. Какой суффикс? Правильно, ребята. Тель. К какому роду относятся такие имена существительные с суффиксом тель? Правильно, замечательно, ребята. Мужского рода. Тот, кто занимается гимнастикой. Гимнастка. Художник-конструктор, дизайнер. Ребята, мы с вами знаем, что бывают ландшафтные дизайнеры, дизайнеры интерьера, дизайнеры одежды. Тот, кто занимается фигурным катанием. Фигурист, фигуристка. Тот, кто занимается водным полом. Ватерполист. И специалист по созданию композиций цветов и букетов. Флорист. Ребята, здесь я хочу напомнить, что это слово достаточно сравнительно недавно вошло в нашу лексику. Тот, кто пишет художественные произведения, писатель. И тот, кто играет в хоккей, хоккеист. У всех так, ребята? Молодцы! Я знала, что у вас все получится. Проверьте, если есть ошибки, исправьте. И запомните значение этих слов. Словарная работа. Откройте, пожалуйста, ребята, словарные тетради и запишите новые слова, с которыми мы познакомились на уроке. Профессия – кясп. Специальность – мутахасислик. Обозреватель – шархлоуче. Лыжник – чангыче. Флорист. Флорист – гюлляр композициясаны яратуучи, мутахасис. Ватерполист – су полосы ойынчысы. Борец – күрашчы. Ребята, запишите задание для самостоятельного выполнения. Параграф первый. Как сказать о специальности профессии. Упражнение 12, 13. И составьте, пожалуйста, небольшой текст из 4-5 предложений на тему «Кем я хочу стать?». Наш урок подходит к концу. А завершить наш с вами урок я бы хотела словами классика русской литературы Льва Николаевича Толстого, который утверждал, что если вы выберете удачно труд и вложите в него все свои силы, то счастье само отыщет вас. До свидания, ребята. Берегите себя и своих близких. قلب آزغه یا خود حیاتی ضروریت انسان جوهر قابل در اگر یخش تربیه تاپب بزرگ خلقلردن سقلنب گزل خلقلرگه عادتلنب کتده بولسه هر کم قاشده مقبول بختیار بر انسان بولب چکر عبدالله اولانی ترکی گلستان یا خود اخلاق کوز آلدینگزی کلترینگه سیزگی دب درستن بگن آقات لنمیسن بگن آشقازانین دم آلده دیشسه بو قنقنگی بیمنلک دیه شو زخات یاق نارازلک بلدرسیز اگر سیزدن بگن نگه کتاب اقومدین یا که فرزندلر تربیهسی بلن نگه شغل لنمدین دیب سورشسه بو مینین شخصی ایشم دیب برالله جواب بیرسیز براق هر کنی تاملنش لازم بولگنه دیک تربیه مسئله بلن هم مدام شغل لنش خیات قانونو در
Birinchisida oshqozoningiz ovqatlansa, ikkinchi holatda qalb, ong tafakkuringiz oziqlanadi. Biri qomatingizni tik tutib, gavdangizni ko'tarib yurishga xizmat qilsa, ikkinchisi boshqa mahluqotlardan farqli bunyodkor zot, Hazrati inson sifatida yuksalib bormog'ingizni taqozo etadi. Qalbni oziqlantirmaslik, ya'ni kerakli va foydali ta'lim-tarbiyani bermaslik yosh avlod ongu shuurida bo'shliq paydo bo'lishiga olib keladi. Bo'shliq o'ta xavfli illat. Chunki unda zulmat bor. Zulmat esa jaholat, razolat, ilmsizlik botqog'i hisoblanadi. Tarbiyasiz jamiyatda axloqi mayib kishilar ko'payib, muqaddas qadriyatlar zavol topadi. Harom halol aralashib, odamiylikning mazmun mohiyatiga putur yeta boshlaydi. Ota-ona, ustoz, ilm ahllarini ardoqlash mayli tamoman so'nadi. Oxir-oqibat bu jamiyat tanazzulga yuz tutadi. Shu bois har qanday jamiyatda yagona ta'lim-tarbiya tizimini joriy etilishi barkamol insonni shakllantirishning asosiy unsuri hisoblanadi. Aksincha, bunday tizimga ega bo'lmagan kishilik jamiyatida zo'ravonlik, axloqsizlik va razolat ildiz otadi. Muayyan bir jamiyatning yuqoridagi ikki holatdan qay biriga mansub bo'lishi ko'pgina obyektiv omillar qatorida ota-ona, ustoz, rahbar, fozil kishilarning o'z maqomidagi mas'uliyatiga ham bevosita bog'liq. Shunday ekan, ayni paytda ertamiz davomchilar bo'lgan murg'ak qalblar oziqiga muhtoj, ongu tafakkuri pokiza taom xohlamoqda. Ularning istagini bajarish sizu bizning zimmamizda. Bu vazifani vijdonan ado etish esa ham farz, ham qarzdir. Dunyoda ilmdan boshqa najot yo'q va bo'lmag'ay. Imom al-Buxoriy.